kelin, kelinlik maqomi bu bilasizmi qanaqa bir ulug' maqom bu, ya? Mana shu ko'rsatuvdan foydalanib bitta gapni qaytaraman men hozir. Odamlarning esidan chiqib qoldi shekilli. Men bejizdan ikki yog'imda peri badavlatlarimni olib o'tirmayapman. Ey, qari bilgani pari bilmaydi, eshityapsizmi? G'ibat qilib yuravering. Lekin sizlarni eshitgan va qaytib ketgan insonlarga ham savol bermoqchiman. Sizni uyingizda qizingiz ustidan g'ibat qilsa, yoqadimi? Bo'ladi, ba'zi. Bo'ladi. To'g'risi deb qo'yaldi. Bo'ladi, ba'zida bir chiqsa yomon chiqadi. A? Birovni g'ibatini qilgan odammi, ustidan g'ibat qiladigan odam tiqayotdi. Yashang. Ular o'zi bilmaydi o'zini ustidan kimlar g'ibat qilayotganini. Xizmatkor bo'lganda bizga. Xizmatkor, xizmatkor. Shundan foydalanganmizda. Ana, ko'zim yoshlanib ketdi, doktor Murat aka, chunki bunday holat birinchi marotaba bo'lyapti. So'chilam, o'zidan o'zi aynab qolarmidi? Yo'q, uni qo'shilib bir narsa topdi. Yo'q, bo'lib qolishardi. Hozir ham kelganingizlarni baribir g'ibat qilishadi. Nimaga keldinglar? Ha, shu bir yildan beri chiq deb nima qildim, gapiradi, oxirmaydim. Hozir ham gapirishadi, keyin ham gapirishadi. Ha, yaxshi. Ana, nimaga unaqa deb qo'ygan? Gapirib o'tirmasdan o'zim qilaman. Yo'q, bo'ladi. Ko'rsatuvdan keyin kenezal deb borasizmi? Xotin debdi. Hamma yoq toza ekan. Men hamma yoqdan bahridilim yayrayapti, lekin senga qaragim kelmayapti degan ekan. Ha, shu orzuyim endi uylanish. Nima bu faqat xursinib qo'yar ekan bu qiz? Shoir emasmisiz, faqat xursinib-xursinib jim she'r yozadigan? Ro'zg'or degan ma'nosini biling, ro'zg'or deb tug'di, ha? Ha, ro'zg'or deyapti. G'or deyapti. Men hozir ishlamayman, lekin hozir to'g'ri asalarida o'g'lim, chaqishda davolamanda. Ha, ha, ha. Voy, yo'yorga boribdi, deyishi mumkin. Ertaga o'zini boshiga tushmaydi o'ylaysizmi? Falsafa fanlari doktori To'xtam Murod Azizov azizlar, xo'sh. Qashqadaryolik bo'lsa ham mayli. To'xtam Murod akam yonida o'tiribdi-yu. Qashqadaryoning kuyovi. Yo'qdi. Ismingiz nima edi? Muhabbat. Muhabbat? Muhabbat ekanmiz. Bunchalik mahorat darsi qaysi ko'rsatuvda bor? Faqat yor-yorda. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Tarbiyani tug'ilgan kundan boshlamak. Zehnni quvvatlantirmak. Va aynan vujudimizni hamisha ruhlantirmak lozim. Abdulla Avloniy hazratlari aynan tarbiya haqida gap ketganda mana shu so'zlarni yozib qoldirgan ekanlar. Biz ham Zo'r TV telekanali ijodkorlari, aynan Yor-yor dasturining ijodkorlari bu borada demak, o'z ishimizni boshladik, demak kim ona O'zbekistonimizda yana bir mustahkam oila qurish tarafdorimiz. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Biz esa dastur boshida hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek studiyamizga ko'rk bag'ishlayotgan Florus Garden gullariga va albatta shirinliklarni taqdim etayotgan to'y xalvalariga. Shuningdek, bugungi ko'rinish uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayevga minnatdorchilik bildiramiz. Va kuyovlik nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Abror Abrayev 1992 yil 30 yoshda Toshkent shahri Yangi hayot tumanidan Sergeli Politexnika kasb-hunar kollejini avtomobillarda yuk tashish va ularga texnik xizmat ko'rsatish mutaxassisligida tamomlagan. Uylanmagan, oilada 4 ta farzandning eng kenjasi. Hozirda asalari zahri bilan davolash klinikasida shogird bo'lib faoliyat yuritadi. Yomonga yaxshi bo'lsang yutasan degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oilasiga vafodor, bazanda hurmatga loyiq inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abrojon, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Toshkent shahrini qayerdan? Sergeli tumanidan. Sergelidanmisiz? Domlada yashaysizmi? Yo, uchastkami? Dom. Domda, yangi qurilgan uylarda. Aha. Oilada necha sizlar? Oilada ikki akam bor, opam. To'rttasilar. Siz bilan-a?
Ota-ona bor. Hozir kim bilan keldingiz, Abrorjon? Hozir o'zim keldim. O'zingiz keldingizmi? Bitta o'zingiz? Ha. Onajonni olib kelmadingizmi, aka? Ukalarimi? Kelishmadi. Bilishdimi kelishingizni? Bilishdi. Mayli, bora qo' o'zing deyishdimi? Ha. Ha, yaxshi. Mayli, xo'p. Abrorjon, nimalarni orzu qilasiz, niyat qilasiz? Ha, shu orzuim endi uylanish. Yaxshi bir oila qurish. Oila qurib. Hali uylanmagansan? Yo'q. Yo'q, uylanmagan. Aka-ukalar uylanib ketgan, opa-singillar. Hamma akalarim uylanishgan, opa-cham ham. Turmushga chiqdi. Endi navbat sizga keldi-da? Oxiri menga keldi. Yaxshi. Sergelida turar ekansizlar, akalarning uy joyi bormi? Yo'q, domda kim turadi sizlar bilan? Domda shu akalarim bilan birga turaman. Yangalarim, uy-jiyanlarim. Kela yangayammi? Nechta xonali uy? 3 xona. Uylansan kelin balkonga kelin bo'ladimi? Yo'q, kichkina akam o'zi uy oldi, hozir remont qilyapti. Ha, o'zida-da u. Chiqib ketadi, keyin uy sizga qoladi. Qatta qoladi. Men yo'q. Yo, katta akang ham birga qoladimi shunda? Katta akam bilan birga. Birga qolasan-a? Katta akam keyin chiqib ketadi, xudo. U ham bar chiqib ketadi. Bizda shunaqa-ku, bir hech qayerda bir yozilmagan shunday bir qonunlarimiz bor. Men shunaqalarni juda hurmat qilaman. Agar aka, to'xtamurod aka, ukalar sekingina ota-ona o'tgandan keyin o'zlaridan bilib, tinib, tinchib, hech bir urush janjalsiz ukajon, mana shu onamizni chirog'ini sen yoqib turasan deb chiqib ketadiganlari ham bor. Ammo guruch ichida kurmagi bo'lganidek, chiqmaydiganlari ham bor. Chiqmaydiganlari ham bor, yoki moli dunyo talashadiganlari ham bor. Ota-onadan keyin xudo ko'rsatmasin, qo'ni-qo'shnilarda tinchlik ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi bir xillarda. Endi men sizga bizga qo'shimcha gap. Hozir 3 xonali uyda. Mana 1 oyda chiqib ketar, katta mayli. Endi katta aka qoladi, uning oilasi, ota-onasi, o'zi 3 xona uy. Endi qarang. Ertaga bugun bunga men roziman shunga turmushga chiqishga degan qiz chiqib qolsa, u ham bunda oldin rozi bo'la oladi, keyin voy, men borib qatta turaman deydi. Men kichkina detski xona sen bana münge deydi ula. Mami çık etkince deydi. O bir yılda çık etedim katta ki. Üç yılda çık etedim huda buladı. Bunun arasında bunu uylengen kelin. Kene ismen çıkışalıydı mı çıkışamıydı mı? Onası bilen çıkışalıydı mı çıkışamıydı mı? Diyen gepleyen bağırdı. Ökem çatağı cayları yan bağırken. Doğru. Kuruyup durun ben karanlıdı o zaman. Şu tamarlar ne boylaş gereydi? Endi aka aytsa ki men chiqib ketdim. Men ham bir oydan keyin ketaman desa, ota-onani oldiga sen uylanib borsang, unda bemalol xotirjam yashaysan. O'z qatti ishlaysan. Men hozir ishlamayman, lekin oz to'g'ri asalarida o'g'li chaqishda davolamanmanda. Ha, ha, ha. O'sha yerda meni ishga olaman deyapti. Qatti ishga chaqirishyapti. Odami. Yunusobod tumanida. Har bir narsani ham o'zini bir anaqasi bor, o'rni bor, boshqasi bor. Siz o'ylanadigan qiz qanday bo'lish kerak? Uyim, joyim deydigan, oilasini o'ylaydigan. Rahmat, yaxshi. Abrorjon, bitta savol beraman. Abrayev deganda familiyangizga noto'g'ri ketmaganmi? Yo'q. Metismi sizlar? Yo'q, nima? Dadamning dadasini nima ismiga mos qilib qo'yganda? Abra bo'lgan otlari. Abray bo'lganda. Abray. Bir xilda pasportda noto'g'ri yozilib qoladi-da. Na mayli. Xo'p, mayli. Bo'lmasa, kelinlikka nomzodimizni chaqirsak endi nima deysizlar? Mayli. Sevara Normatova 1989-yil 32 yoshda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan turmushga chiqmagan hozirgi kunda uy bekasi tikuvchilikka qiziqadi. Ayol kishining ko'ngil kalitini asrang, yo'qotib qo'ysangiz kira olmasligingiz mumkin degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i mehribon, ayolini kamsitmaydigan aqlli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi, Sevaraxon? Yaxshi. Xo'p, Qashqadaryo viloyatini? Opa-singilga o'xshaydi ekan. Ha, opa-singil. Opasimi? Opasi. Shahrisabz. Shahrisabzdanmi? Ha. O, yaxshi. Yaxshi joy. Ha. Kasbingiz nima? Uyga.
Maktab tugatgan o'qiganman. Maktab tugatgandan uyda o'tirgansiz? Ha, uygamiz. Sizchi? Men tikuvchilik qilaman, atiyda ham bor. Otingiz nima? Sayyora. Sayyoraxon, siz ishlar ekansiz. Bu Sevaraxon nimaga 32 yoshgacha ishlamay o'tirib? Onamizga qaraganda. Xizmatkor bo'lganda bizga. Xizmatkor, xizmatkor. Ha, yaxshi ham aytdingiz, kichigi bo'lib anaqa demadingiz, otib bilan aytmadingiz. O'shanda ham turmushga chiqmasang ham o'tir, onamizga qarabdi deylami? Ha, endi kim? Ne deydi? Xizmatkor demang-da endi. Eng kichigimiz bu onajonimiz bilan qolgan, a? Onam onam deb turmushga bera olmadik-da, shuning uchun aytdik, bo'ldi endi seni vazifang tugadi, endi kelin olamiz de. Ha, endi kelin xizmatkormi? Ha, endi kelin xizmatkor. Qarashni ko'ryapsizmi? Agar shu gapni hozir o'g'il bola aytganda ham menga tegib ketmasdi. Ana, ana. O'zim xizmat qilganman, kelin bo'lib, nima bo'lib, endi. Siz xizmatkorsiz-da? Ha? Ana, ko'ryapsizmi? Chunki inson o'ziga qanaqa jamiyatda baho bersa, u shunga loyiq bo'ladi. U unaqa emas aslida. Kelin, kelinlik maqomi bu bilasizmi? Qanaqa bir ulug' maqom bu, ya? Bu kimlargadir nasib qilgan, kimlargadir yo'q. Sayyoraxon pul topishni bilibdi-yu. Endi mali yog'ini aytmay. Ko'ryapsizmi? Xizmatkor demang, singiljonim. Xizmatkor demang. Chunki siz bugun yetta mana shu oladigan mana shu o'g'lingizga kelinni ham shu shunaqa deysiz-da, sen mani xizmatkorimsiz deysiz. Aniq bilaman shu gapni aytadi shu qiz. Aytasiz. Noto'g'ri. Yo'q, aytmayman. Yo'g'ingiz o'ylanadigan yoshdami? Yo'q, 6-7 sinfda o'qiydi. Endi bo'ladi-da. Qaytadan 13 yosh, 14 yoshda. Sevarajon, siz kelin deganda o'zi kimni tushunasiz? Keling, men sizga savol beray shuni. Ana, qani, opasini endi aybini yuvish kerak singil. Qani, esdan chiqmasin. Avlodda bitta noto'g'ri ish ketsa ham 7 pushta javob berar ekan. Va aynan o'sha har bitta dilni og'ritgan insoniga ham qarang, Ominapa. Shu diyor olamni o'zida shu insonlarni o'zi yo jazosini oladi yoki savobini olar ekan. Tushunyapsizmi? Marhamat. Qani, muhabbati bez savoliga javob bering. Kelin kim siz uchun? Ana, ertaga kelin bo'lasiz, opangizga qaramang. Qani, ha. Aqlingiz yetgancha javob bering. Kimni tushunasiz kelin deganda? Yo'q, kelin bo'lmoqchimisiz axir o'zi? Ha, bo'pti. Nima ekan u? Kelin degan narsa. Sayyora xizmatkor kimi? Shunday qilmadingiz-da? Xo'p, qani, ha. Kelinlik deganda nima tushunasiz o'zi? Kelin, kelinlik. Xo'sh, hoy, kelin deb chaqiradi bir xil qaynonalar. Kelinchak. Ko'ryapsizmi? O'zbek lug'ati qanchalik chiroyli va go'zal. Navoiy hazratlari bitta go'zal so'zini qarang, 7 xil tasnifini keltirgan ekanlar-da, shunchalik o'zbek tili bag'oyat go'zal va boydir. Boy, xo'sh. Kelinchaklik bu baxt. Ha, kelinchaklik bu baxt. Qanday baxt Sayyora? Naslni davom ettirish, avlodlarimizni, farzandlarni tarbiya qilish. Bu onasiga qarab, 3 yoshga kirib qoldi dedingiz-ku. Chaqirsam kichkina joy emas. Men yaxshi bilaman. Kichkina joy emas. Aholisi 4 ta joy odamdan yoki 1000 ta odamdan iborat emas. Sovchilik kelgan bo'lish kerak. Yo'q deb ayta olmaysiz. Chiroyli qiz, husni bor, qomati bor, aqli bor. Qanaq qilib odam kelmasligi mumkin Chaqirsamizda? Yo, ina, odam keldi-yu. Xo'p, nimaga bermadinglar bo'lmasam? Xo'p, siz nega kelib qaramadingiz onangizga? Bu ersiz yurish kerakmi? Bizda kichkina qishloq bo'lgani bilan g'iybatchilarimiz, nimalarimiz ko'pda. Ana. G'iybatchilar nima deyish mumkin sizlarga? Endi har nima deb nima qilishi mumkin? Yomon deyishi mumkin. Nima sizni yomon deydi? Bilmadim. Mana bu sovchilar o'sha nimadan qaytib ketdi-da? Yo, qarang. To'xtamurod aka zo'r savol berdilar. Men gapingizni bo'lmadim, To'xtamurod aka, qarang. Uzr so'rayman. Hozir ham kelganinglarni baribir g'iybat qilishadi. Nimaga keldinglar? Ha, shu bir yildan beri chiq deb nima qildim, gapiradi, gapira, oxirma aytdim. Hozir ham gapirishadi, keyin ham gapirishadi. Ha, yaxshi. Ana. Ko'ryapsizmi? Bu g'iybatchilar sizdan oldin ham bo'lgan, hozir ham bor, keyin ham bo'ladi. Sizdan keyin ham bo'ladi. Birovni g'iybatini qilgan odammi, ustidan g'iybat qiladigan odam tiqayotdi. Yashang. Ular o'zi bilmaydi o'zini ustidan kimlar g'iybat qilayotganini. Buni nimasini g'iybat qilish mumkin? Turmushga chiqadigan bo'lsa, voy chiqmay qoldi deyish mumkin. Yo'yorga borsa, voy yo'yorga boribdi deyish mumkin. Ertaga o'zini boshiga tushmaydi deb o'ylaysizmi? O'zini navarlarini boshiga tushmaydimi? Erga tegolmay qolsa, yo'yorga keladimi? Ungacha yo'yor bormi yo'qmi? Kimga tegadi? Sayyorajon, sizga ming rahmat.
Mayli, endi siz garchi gaplaringizni o'ylamasdan boshda gapirgan bo'lsangiz ham, men sizni yaxshi ko'rib qoldim, sababi bar to'g'risini aytib qo'ya qoldi. To'g'ri aytdi. Ha, ortiqcha bezaklarsiz, ortiqcha gapga bir mubolag'alar qo'shmasdan borini aytdi qo'ydi bu. Ayni damda kelinga xizmatkor sifatida ham qaraydiganlar bor, lekin bugundan boshlab qarashlaringizni o'zgartirasiz, xo'pmi? Kelin xizmatkor emas, Sayyorajon. Yo, kelinlarga xizmatkor qaramayman. Ha, yashang. Endi fikringizni o'zgartirdingiz, ha? Ikkinchi masala. Sizni mana shu olib kelganingiz eng katta hozir singlisiga qilgan opani juda katta bir matonati va jasorati. Bugungi kunda mana shu narsa muhim. Nima uchun? Shu qiz qolib ketsa ham Shahrisabzliklar gapiradi. Shu qiz baxtli bo'lsa ham gapirishadi, Sayyora. Bilasizmi? Shu uchun inson o'zini baxtini ijodkori. Baxtli bo'lsin, mayli gapiraversin shu xalq. Nima dedingiz? Ne, biz farzandlarimiz voyaga yetib, nima qilib ketyapti? Bu ham haqqi bor, bizlarga o'xshab yashashga. Haqqi bor, haqqi bor. To'pa to'g'ri. Yaxshi. Ertaga bu ham turmushga chiqib, boy bo'lib ketsa, dam tashib kelib, uyda xizmatkor bo'libdi. Kerak emas xizmatkor duvarchi mumkin-da. Qomborlayu deydi. Falsafa fanlari doktori To'xtamurod Azizov azizlar. Xo'sh. Men endi shu qizga qarab turibman-da. Bu allaqachon turmushga chiqib, baxtli saodatli bo'lishi mumkin edi. Lekin bu savobli ish qilgan. Yashang. Onasiga qarab o'tirgan opalar hammasi, akalar hammasi o'zini ishi bilan band bo'lganda. Uning uchun bunga Alloh o'z ajrini beradi. Endi ikkinchi tomoni qizim. To'xtamurod akangiz bekor etmadi, sovchilar chiqdimi deb chiqqan. Lekin g'ibatchilarni o'ziga savol bermoqchiman. G'ibat qilib yuravering, lekin sizlarni eshitgan va qaytib ketgan insonlarga ham savol bermoqchiman. Sizni uyingizda qizingiz ustidan g'ibat qilsa, yoqadimi? G'ibat qilgan insonga qaytarish yo'lini o'rganinglar biz. Biz shu darajali madaniyatli bo'laylikki, birovning qizini yomonlasak, nima deyapsiz deylik. Yashang. Qanaqa insonsiz deylik. Qo'shningiz-ku, jigaringiz-ku, qarindoshingiz-ku, qanaqa qilib shu gaplarni siz gapiryapsiz deylik. Yettita qo'shni bir-biriga mas'ul ekan. Yettita qo'shni, qarang, hali men 40 tasini gapirmayapman. To'g'ri, to'g'ri. Yettita qo'shni. Sani mahallang bo'lsa, sani qo'shning bo'lsa, sani jigaring bo'lsa, opa-singillar orada bo'lgan bo'lsa, deymi bo'ladi? Aytib berganman, esingizda bo'lsa. Birinchi g'ibatchilar kechirilmasdi. Kechirilmaydi. Shuni bilmaydimi? Lekin g'ibat nimaligini bila turib yana takrorlaysizlar. Yig'ishtiringlar endi shu g'ibat degan narsani. Yashang. Mana shu ko'rsatuvdan foydalanib bitta gapni qaytaraman men hozir. Odamlarni esidan chiqib qoldi shekilli. Mahallangizda g'ibat qiladigan mahallangizda bo'ladi. Yo'qki, sizni yoqtirmaydigan qarindoshingiz ichida bo'ladi. Mahallada g'ibat qiladiganlar sovchi kelganda qo'shnining uyiga, nariga qo'shnining uyiga kirib so'raydi. Balanchining qizi qanaqa qiz desa, juda aqlli qiz, juda yaxshi qiz desa bo'ldi, yopishib oladi. To'g'ri. Va bo'lmagur dadasi kechadigan, o'g'lim ishlamaydigan, maynaqa qiz desa, kiradigan bo'lsa ham kirmaydi. Endi o'zi yaxshi qiz, uni qattan bilish mumkin kim yomonlayotganini. Siz yaqin o'rtog'ingizga yetarsiz. Sen yolg'onda qasam sovchi bo'lganda qo'shnidan so'rab chiqmani chiyinimmi deysiz. U qo'shnidan so'rab chiqsa, o'sha yomonlab yurgan qo'shnida yana boshqatdan yomonlaydi unga. Darrov bilib oladi. Darrov biladi. Uni qaysi qo'shni yomonlaganini sizga aytadi, dushmaningizni bilib oladi. Mana, azizlar. Tushundingizmi? Men bejizdan ikki yog'imda peri badavlatlarimni olib o'tirmayapman. Ey, qari bilgani pari bilmaydi, eshityapsizmi? Bu insondan o'rganyapsiz, g'ibat qilmaslik kerak va madaniyatlilikka qanday erishmoq kerak. To'xtamurod aka aytibdilar, o'sha g'ibatchilarni bilsa bo'ladimi? Bo'ladi ekan. Ko'ryapsizmi? Ey, bunchalik mahorat darsi qaysi ko'rsatuvda bor? Faqat yor-yorda. Xo'sh, Sevaraxon, sizni ham bir ovozingizni eshitaylik. Hali ovozingizni ham eshitish baxtiga muyassar bo'lmadik. Xo'sh, qarang. Turmushga chiqyapsiz deylik. Turmushning baland pastlari ko'p. Ey, Sayyorani boshdan qancha nima o'tgani o'zi biladi, siz ham bilasiz qisman. Lekin hammasini aytmaydi sizga. Sabrli bo'lish shu ro'zg'orda qanchalik o'rinli. Xo'sh, ibi faqat nima bu faqat xo'rsinib qo'yar ekan bu qiz. Shoir emasmisiz, faqat xo'rsinib jim she'r yozadigan? Yo'q, boriga shukr qilib yashash kerak. Boriga shukr qilib, yo'g'iga
Sabır kılıp yaşaş gerek. Yaşaş gerek. Hayat diyem şuna kadar kem yapın mısınız? Sever Akhan? Şuna kadar uyduyum şuna kadar. Yapın hem işitmeyesiniz he? Yok yok. Kem yapıradı mı? Ha ha. Ya iş bir yürsek yok degen nimasini işitmeyemiz gapini. Ha, jimgina qiladi mı? Jimgina ketadi. Ustalarga mazza. Ha? Apalarga. Shundan foydalanganmizda. Ana. Ana. Ko'ryapsizmi? Ochig'ini aytib qo'yaman. Shunaqa kichkinalar bor. Eng kenja toylari. Hammasini o'tqizib turg'izadi. Oila olmaydigan ichin topgan ekansiz. Ha, gapirmaydi. O'sha erkak kenja edman deb erkakligi yo'q, nimasi yo'q. Hammamizga mehribon nima? Bize faydalandık bundan. İyi, şu yaşa kırıp kaldı. Şu yaşa kırıp kaldı mas. Yaxşı yaş bu. O zaman bunu yerge verir, sizi alıp kalış gerek. Yapırmayın. O sizin de alıp kalış gerek de. Ben topalan kılardım da bundan. Ana, gördünüz mü? Aytadık bu bir obroyunu, nonu bütün. Lekin, asalım bana sevarılma diye yığılı yaptı. Gördünüz mü? Hamması da sizden faydalanken bula. Lekin, bir de gapaytayım sizi, motivasyon vereyim mi? Ey, kimge erte, kimge keçirak keler davran. Kim uçundur bu kullar ham bo'ldi armon. Ko'ryapsiz mı? İlohim, mana shu kullaringizni o'zi siz uchun armon bo'lib qolsin, xudo xohlasa, amin opa. Baxtli bo'lib ketgan chog'ingizda mana shu gaplarimizni eslang, xo'pmi? Eng asosiysi kulib turar ekan. Kulib turar ekan lekin. Kam gap, kam gap kulib turar ekan. Ko'plab insonlar orzu qiladigan, xudo xohlasa, sayyora aytgan xizmatkor emas, haqiqiy kelinchak bo'ladi, qarab turing. Haqiqiy kelinchak bo'ladi. Xo'sh, bo'lmasam to'y xolovlarni taqdim etamiz. Sevaraxonga. Ilohim baxtini bersin. Rahmat. Onajoningizni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Qani onajoningizga bitta chiroyli gap aytib yuboringchi. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa baxtli bo'laman. Sizga qaragan kunlarimga mingdan ming roziman. Endi harakat qilinglar. Eng yaxshisi opa-ukalar hammasi bir-biriga mehribon ekan. Mehribon ekan. Sevaraxon. Sağ bo'linglar. Sağ bo'linglar. Sayyora, rahmat sizga. Bo'pti. Salomat bo'linglar. Dasturimiz davom etadi. Marhamat, keyingi kenglikka nomzodimizni chaqiramiz. Maqsuda To'rayeva 1987-yil 34 yoshda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan qandolachilik yo'nalishida oylik o'quv kursini tamomlagan, turmushga chiqmagan, hozirgi kunda uy bekasi. Ilm amal bilan va'da vafosi bilan go'zal degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oqko'ngil, sabrli, ota-onasini qadriga yetadigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Qashqadaryoni? Shahrisabzdan. Sizlar ham Shahrisabzdanmi? Birga keldingiz. Birga keldinglarmi yoki? Yo'q. Tanimaysizlarmi bir-birlaringizni? Tanimaysizlar. Siz onasimisiz? Xolasi. Xolasi? Ha. Siz ilgari bizda chiqmagansiz-a, Maqsuda? Yo'q, yo'q. Juda ham Shahrisabz katta shahar dedim-ku. Ha, albatta, albatta. Tanirdi bir-birini. Katta shahar-da. Shahar. Xolajon, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Qiynalmay keldingizmi? Yaxshi. Bu dovonlarda qor yo'qmi? Kelgan ancha bo'ldi, bir 20 kun bo'lib o'g'limga turuvdim. Ha. Bu qizchi birgami? Kecha kelgandi bu. Ha, ha. Qashqadaryoda ham bolalaringiz bormi? Ha. Ha, yaxshi. Bu qizimmichi? Bu jiyanim bo'ladi-da. Ha, jiyaningizmi? Siz kimlar bo'lasiz endi? Xolasi bo'laman. Bola ekan, bola. Oilada nechta siliq? Nechta? Uchta qiz, ikkita o'g'il. Ha, hammasi turmushga chiqqan, uylangan, ha? Bittasi qolgan ukam. Ukam qolganlar uylanmagan. Necha yoshda ukam? 27 yosh. 27 yosh u ham uylanadigan ekan-da. O'zingiz ishlaysizmi? Yo'q, bekasman. 9 dan hammasi ishlamaydi. Nimaga Qashqadaryoda bunchalik ishsizlar ko'p, ha? Hayronman. Shu paxtadaga chiqadi, mavsumi ishlarga chiqadi. O'qishni 10 tugat, 11 tugatganmisiz? Shu bilan qolib ketdingiz. O'qishga kirmadingiz. Bironta ishga tikuvchilik, tikuvchilik qatnaganman. Pishiriqqa. Pishiriqqa qatnagansiz. Uyda pishirib, qo'ni-qo'shlarga, birovlarga nima qilsa ham bo'ladi-ku. Buning uchun harakat kerak-da. Yo'q, u qo'ni-qo'shlarga olib chiqsa, rahmatni olib qoladigan qo'shniga emas, sotish kerak. Ha, sotish kerak. Uni sotish uchun butun kafe, uylarga olib borish kerak bular. Bu qo'shnilar gaplashish kerak. Rahmatni olib qolaveradi u yerda. Juda yaxshi bo'lib tevergangan endi. Yo, endi mana yosh-yosh qizlar uyda zerkadi, kitob o'qimasa, molga qaraysizlarmi? Ha, mol bor. Yer bor. Narsalar ekasizlar. Ha, uy ro'zg'ori bilan. Ha, biz shahar o'zidami, hovlinglar? Qishloq joydan. Tuman. Qishloq joydan. Qishloq joydan. Qishloqdan. Eski daxiyadan. Eski daxiya.
Bilasizmi to'g'rimi rajon? Zal uzoqroq. Eshitganman, eshitganman. Bilasizmi hozir? Uzoqroq, ha, shu shahardan sal uzoqroq bu. Bu yo'q tomonlarda mahallaning raislari uyini biladi, o'zini. O'tiradigan idorasini biladi. Bo'ldi. Mahallani bilmaydi. Aralashmaydi. Bu qo'yvaribdi-yu, bu qizi turmushga chiqmayapti, nima bo'ldi? Nima xalaqit beryapti unga? Ey yuringlar, ey bir xabar olib qo'yinglar deydigan odamlar emas. Ha, shunaqa deb o'ylaysiz. Shunaqa deb o'ylab bo'lganman. Lekin bilasizmi, bu hamma joyda ham bor. To'xtamurod aka, Qashqadaryo bilan tez-tez bog'lanib turamiz, bilasiz, o'sha Muhayyo ham bizga yordam beradi, lekin bu ishlaydigan qiz. Muhayyo ishlayapti, lekin mana shu qo'l ostidagi mana shu tumanlardagilar ishlayaptimi yo'qmi, shu narsani bilmayapmiz. Ancha taq bordi. Masalan, men bitta misol keltiraman. Omin opa, To'xtamurod aka, mana bugun ertalab tongda eshigim jiringladi. Hamma ishga ketgandi, ochaymi yo'qmi dedim. Keyin qaradim, qarasam ketmadi shu bola. Yana jiringlatdi. Sekingina darvozani ochmasdan oynamni ochib sekingina keling dedim. Assalomu alaykum, xabotba, men hokim o'rinbosariman. Eshikni ochasizmi dedilar. Men aytdimki, bir daqiqa dedimda chiqdim bu yerdan. Sekingina chiqib, shunda darvozani ochishimni assalomu alaykum, xabotba, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Men Shuhrat Mirsodiqov bo'laman. Ha, keling, xizmat. Men aytdim, yana yor-yordan gap ochadilarmi deb o'yladim endi. Keyin opajon Men mana shu yangi lavozimga tayinlandim. Mahallangizdagi kamchiliklar. Ana, bugun mahallada mana shu har bitta xonadonda kimlar yashayapti, shularni hammasidan o'rganib chiqyapman. Ishonasizmi? Ko'zim yoshlanib ketdi, To'xtamurod aka, chunki bunday holat birinchi marotaba bo'lyapti. Yashang Shuhratjon. Mana shunaqangi agar mahallada ishlaydiganlar kelsa, To'xtamurod aka. Hokim yordamchisi tayinlandi, hozir shtat bergan. Berildi, yangi shtat berildi. Doğru. Qarang, ko'ryapsizmi? Endi ishlaydiganlar va albatta o'sha bilimi bor, xalqni ko'ngli bilan hisoblashadigan, har bitta mahallasida qaysi darvozada kim yashaydigan insonlarni borligini biladiganlar albatta o'ylaymanki, ona O'zbekistonimizning kelajagi uchun chinakamiga hissa qo'shadiganlar bo'ladi. Xo'sh. Maqsuda. Otangiz bormilar? Ona borlar. Qaysi jihatlarni xalqimizga ibrat qilib aytgan bo'lardingiz? Ota-onam tortishganlarini ko'rmaganman. Bizning oilamizda bir-biri bilan urushmaydi. Menga mana shu jihatlar yoqadi. Yolg'oni yo'qmi ish qilib? Aniqmi? Ha, aniq deb kulib qo'yapti-ku, bilmadim. Bolalarni kulib gapiradi. Bolalarni hammasi bir xil yaxshi ko'radimi ota-onangiz? Ha, yaxshi. Savolim. Endi bu qizingizga jag'lingiz tezmi uyda? Endi bo'ladi, bas. Bo'ladi. Bo'ladi ba'zida bir chiqsa yomon chiqadi. A? O'g'ri gapirgan, yaxshi hech kim adashmaydi. O'g'ir, ko'p gapirmaydi. Ko'p gapirmaydi. O'g'ri. Xo'sh, xolajon, nechta yillik turmush endi ko'rdingiz? 38 40 yildi. Ha. Ismingiz nima edi? Muhabbat. Muhabbat? Muhabbat ekanmiz-a. Xo'p, muhabbatxonaga. Kelganingizdan foydalanib, yoshlarga bir yaxshi Hech kimga aytmagan bir yaxshi saboqingizni aytib ketsangiz qizlarimizning qulog'iga. Uyga hozirga yig'ochilarga bizlarning zamonimizda og'ir ishlar ko'rmagan bilar. Shuning uchun hozir yosh o'sha zamonga qarab o'zlari ana qilish kerak. O'zidan tutib, yaxshigina ana qilish kerakda. Mehnat qilish kerak, o'zini topish kerak. Yashang. Qiyinchiligiga bardosh berish kerak. Sabr qilish, sabr qilish kerak, xudo qilsin. Juda ham to'g'ri. Siz biz ko'rgan qiyinchiliklarni bular biz ko'rganimda ko'rmasin. Yashay, ko'rmasin. Xo'p, yaxshi mayli. Maqsadxon, juda ko'p qiynadik, sog' bo'ling. Ilohim to'y xolvalar uyingizga kirib borsin, tezroq to'yingiz bo'lsin. Xolajon, siz ham. Rahmat sizga. Xabarxonaga omon bo'ling. Xo'p. Dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlik nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat. Azizaxon Yusupova 1988-yil 33 yoshda Andijon viloyatidan hamshiralik, pazandachilik yo'nalishlarida oylik o'quv kursini tamomlagan. Turmushga chiqmagan, ma'lum muddat qandolachilik korxonasida ishlagan, hozirda uy bekasi. So'ziga ega turmagan, o'ziga ega tura olmas degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i tushunadigan, iymonli, bir so'zda turadigan mard inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Andijon viloyatini? Qarabek tumani. Qarabek, a?
qop. Qanday olasiz zakaspis? Oilada nechta sizlar? Oilada ishtamiz. Uchta sizlar. Qiz, o'g'il, ikkita o'g'il, bitta qizmi? Siz yolg'iz qizsiz, o'g'illar uylangan. Navbat sizga keldi. Ota-ona bormi? Ota-onam bor. Ota-ona bilan birga yashaysizmi yo aka-ukalarning bittasi birgami? Yo'q, men ota-onam bilan. Sizgina yashaysiz. Aka-ukalar alohidami? Ular uyjo qilib chiqib ketishgan. Chiqib ketgan. Hozir siz uzatirib ketsangiz ota-ona ikkalasi o'zi qoladimi? Katta ekan bir devor o'tiradi. Bir devor o'tiradi, yonma-yon qo'shni. Ha, yaxshi. Nega qaray? Hozir so'rasalar navbat sizga keldisa ha dedingiz. Navbat kelganini necha yil bo'ldi bilganingizga? Akalarimdan keyin navbat kelgan. Akalaring uylan bo'lganmi? Necha yoshda uylandi akangiz? Katta kam 25 yoshda. Hop. Keyingi kam 20. Katta kam 25 yoshda? Uylanibdi. Ha, uylangandan keyingisi? 27 ga kelgan. 27 yoshda. Sizni shu yoshgacha olib o'tirishdimi? Yo'q, men u paytda 17-18 ga kelgan. Ha, yo'q, keyin yetishmadimi? Hoy, sani vaqting o'tib ketyapti. Turmushga chiqqin. Yo. Biz uylandik, bolali bo'ldik. Yo deyishgan, bo'lgan, aniq gaplar bo'lgan. Endi soch kelgan, kelib, endi ko'rishganman. Ko'rishganimda endi hali yoqdi deb nima qilib ketardi, shu 1-2 kun o'tib turib aynib qolardi. Sochilami? O'zidan o'zi aynib qolarmidi? Yo'q, uni qo'shlab bir narsa qilmadi. Yo'q, bo'lib qolishardi. Kimdir aynib qolgandi, mahallangizda. Mayli. Shu baxt ochilmaganda, osmoniy nikoh yerga tushmagan bo'lgan. Azizaxon, endi xudo xolisa sizni azizlaydigan yaxshi bir baxt uchrasin ilohim. Xo'p, ota-onalaringiz hayotda? Hayot. Nimani o'rgangansiz onangizdan? Onamdan. Ha. Masalan, ro'zg'or tutumini o'rgandingizmi? Ro'zg'orda nimaga ahamiyat berish kerak birinchi navbatda? Ro'zg'or deb qo'yibdi. 33 yoshga kirib ham ro'zg'or tutumini bilmasanglar, oila ilmini egallamagan bo'lsanglar, bu endi erni qanaqa kutib olish odobini ona o'rgatmagan bo'lsa, ro'zg'or tutumini o'rgatmagan bo'lsa, ona nimani o'rgatyapti hozirgacha degan bir gap bor-da? Ota-onamdan sahar turishni o'rgandim. Demak, sahar turishni o'rganibdi. To'xtamirdiki, Omin opa. Yana? Ertalab nonushta tayyorlashdi. Nonushta tayyorlashdi. Hamma yoq chiroyli qarab. Yashang. Eshiklar hamma yoq pokiza tutdi. Shu oynalarni tez-tez artib turasizmi yoki shu dog'i bilan turadi faqat bahorda bir marta, qishda bir marta, yozda to'rt marta oynay qiladimi? Yo'q, har kuni uyga har kuni e'tibor, chiroyli pokiza qarab. Hamma yoq pokiza tutaman. Darvozalarni ham yuvib, shu odamlarni darvozasini toza va artilmagandan ham baho bersa bo'ladi-da, shu uyni qanaqa egalari? Yo'q, hamma yoq chiroyli qarayman. Pokizalikcha qizim, eshikni tegidan qaytib ketishadi. Shunda anta axlat chelay tursa, shunda xaridda bo'lmapti deydi, chiqib ketadi. Yo'q, men pokizaman, hamma yoq chiroyli qarayman, pokiza. Injiqman o'zim. Injiqman? Uyda ishlari hamma yoq. Masalan, kelinni ham ishlari ham uncha yoqmaydi. Qardala qanaqa turadi? Zo'r gap bo'ldi, zo'r gap bo'ldi. Nima dedi? Kelinoyimning ishlari hammasi menga yoqmaydi. Nima qiladi? Manaqa unchalik yaligi, orqasidan endi o'zim ham qilaman. Tozalab yuradi-da? Ha, tozalab. Ming afsuski, shu haq gapni gapirdi shu qiz. U boshqa gap bo'ldi. Yaxshi gapirdi shu. Bo'ldi, men shahrimni berdim shu qizga. Ko'ryapsizmi? Kelinoyimni deydi, ishlari menga yoqmaydi. Ba'zichi, menga ham yoqmas. Bu g'ibat emas. G'ibat emas. Kimgadir bir ish buyuradigan bo'lsangiz-chi, o'zingizday qilmaydi-da, aziza. Orqasidan qilaman. Boshqatdan orqasidan qilib chiqasiz, yashang. Indamayman, orqasidan qilaman. Indamasdan qilasiz, men ham shunaqa. Gapirib o'tirmasdan o'zim qilaman. Yo'q, bo'ladi. Hozir bu ko'rsatuvdan keyin kenga izol deb borasizmi? Aysan nima deydi? O'zi ham biladi meni. Onasidan ish qilishimni biladi, indamaydi. Unda u duo qilib o'tiribdi. Yo'q, ilohim, aziza patroyga chiqib, turmushga chiqib ketsin deb o'tiribdi. Ham biladi, orqasidan ish qilishim biladi, lekin achiga kelmaydi. Yo'q, endi bu haqiqat. Aziza noto'g'ri gapirmayapti, aziza. To'g'ri gapirdi. Va kelinoyjonlari, siz bundan xafa ham bo'lmang. Har bitta ro'zg'orda bor bu. Omin opamga ham o'rni kelsa yoqmagan nimalardir, nimalardir deganingizni qaradilar. Ha, yo'q, to'xtamurod akamga. Ba'zida nimadir kechikadigan bo'lsa, ovqatlarni boshqalar turib shartta jahl qilib suzib kelganmisiz yo'qmi? To'xtamurod aka. Bugun borman, darvozamni daq ko'raman. Ana. Qilib ko'ring, to'xtamurod aka. Bugun ham daq ko'raman, changi bormi? Ha,
Hamma narsa darvozadan kiradi. Darvozadan kiradi. Baraka. Hamma o'sha darvozaning tagidan. O'sha sovchilar kelsa birinchi darvozaning tagiga qaraydi. Uloq qilib osib qo'ygan qo'ng'iroqlarni bosadigan tugmani qaraydi. Yo'q, osib qo'ygan pardalarga qaraydi. Pardalar qishayib tursa, hoy ketdik yo bu xonadan bo'lmaydi deydi. Ayrimlarni qo'ng'iroqni bosishga, qo'lingizni bosishga hattoki chirkni aytmaysizmi? Ha, chirk. Mana shu narsalarga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Hamma narsa toza ozodalik, qaysparoqqa darvozaning tagidan. Hammasi qaradi. Ha, unda yaxshi. Yaxshi. Menga yoqdi. Azizaxon. Jingirani chirk bosadigan bo'lsa, tegimda qog'ozchaga yozib qo'ying. Qo'lingizni yuvib kelib, keyin boshlaysiz jingirani. Yo'q, qo'lqop kiyib borsangizdi. Nima ish qilasiz? Men oliy kurslarda o'qiganman. Oliy. Nima tugatgan? Fazandachilik, hamshira. Fazandachilik oliy kurslarni tugatgansiz. Oliy kurslari bormi farzandchilik, fazandachilik? Oliy 3 oyliklar bormi? O'shalarda o'qiganman. Nima? Hamshiralik. Hamshiralikni bilasiz, yaxshi ekan. Hozir nima ish bilan shug'ullanasiz? Ashka, undan keyin konditorda ishladim, shirada. Hozir ishlaysizmi? Yo'q, hozircha ishlamayman. Kuzda operatsiya bo'lib qoldim. Nima bo'ldi? Tomog'imda. Tomog'imda yo'q. Bo'qog'im oldirdim. Bo'qog'im oldirdim. Kuzda. Kuzda. Kuzda operatsiya bo'ldi. Shu Andijonda. Andijonda ham bor ekan, yaxshi. Yaxshi vrachlar bormi Andijonda ham? Bor, bor. Islombekov bizda bo'qoq operatsiya qiladi. Andijonda. Shu onam bir 2-3 yildan beri og'riqchan bo'lib qoldi. Onamga qarayman. Doktorga yotadi. Shifo bersangizga. Kelinni qaramaydimi? Qarashadi ular ham. Sizchalik qaramaydi. Endi baribir. Ha, Omina opa, ko'ring endi ko'p yomonlamang, hamma ro'yiladi. Mayli. Onam yanidan jildirmaydi, menga o'rganib qolgan. Doktorda yotsa ham o'zim qarab, o'zim olib yotaman. Kelishingizni bildilami? Bildi. Aytajon, bu 181-182 bormi? 174. 174? Ha, model qizlarga o'xshatib chiroyli. Bugun e'lon qildi-yu, 174, 70 bo'lsa, model bo'lsin deb. Ha, ha. Yaxshi. Aziza shaxsan menga yoqdi. Andijonni chiroyli, Andijonim, Andajonim deb sevadigan qizlardan ekan. Tozalikka rioya qiladigan. Eng asosi tozalikka rioya qilar ekan. Bir rivoyatni aytib beraman. Emishki bir erkak har doim tozalikni, ozodalikni yaxshi ko'rar ekan, hurmat qilar ekan. Jufti haloli ham xuddi shunaqa ekan. Hamma yoqni sarishta saranjom tutar ekan. Hattoki shunchalik sarishta saranjom ekanki ayoli erkak kishi kirganda, adasi to'xtang. Shundoq tuflingizni yeching. Hozir hammasi qum ichkariga kiradi deb hattoki shunaqa qilsa, u bechira erkak kirishga ham hattoki xijolat bo'lib kirar ekan. Bir kuni qarasa, hamma yoq top-toza, lekin xotin o'ziga qaramagan. Keyin aytibdiki, xotin debdi. Hamma yoq toza ekan. Men hamma yoqdan bahridilim yayrayapti, lekin senga qaragim kelmayapti degan ekan. Ana, xulosani o'zingiz chiqaring, aziz ayollarimiz. Shuning uchun ham aziz ayollar, bizda hamma narsa go'zal bo'lishi kerak. Hattoki o'zimizdan boshlab, tutadigan sarishta, saranjomli ro'zg'orimizgacha. Sog' bo'ling, Azizaxon. Mana sizga to'y qolvalari. Omon bo'ling. Kelin poshani ham o'zingizga o'xshagan sarishtalarli, saranjomli qiling, xo'pmi? Ha, opa da ham gap ko'pda. Dasturimiz nihoyalab qolyapti, lekin Abrorjonda nima gaplar ekan? Abrorbek, marhamat. Qizlar hammasi yaxshi-yu, lekin men yoshimga to'g'ri keladigani yo'q ekan. To'g'ri. Sizga kamida 5 yosh kichikroq bo'lish kerak, a? Ha, endi hammasi baravarda. Sizdan yana 4-5 yosh kichkinaroq bo'lsa, shunaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi. Toshkentlik bo'lish kerakmi, yo? Baribirmi? Qashqadaryolik bo'lsa ham mayli. Qashqadaryolik kamyonda o'tiribdi-yu. Yo'qdi. Qashqadaryolik kuyovi. Yo'qdi. Endi men bu bolaga maslahatim, mana keyingi ko'rsatuvlarda sen aytgan Qashqadaryodan qizlar keladi. Bugun kelmabdi. Bugun kelmabdi endi. Endi o'shalar kelganda televizorda ko'rasan, chunki ko'rsatuvni qatnatchi hisoblanasan endi. Shunda haligi 25 yosh, 26 yosh qizlar kelib qolsa, shunda sen darrov yugurib kelasan yo telefon qilasan. Menga hech qiz yoqdi, men qizlardan uylanmoqchi edim. Deysan, lekin sen buni uchrashtirishadi. Tushuntiraldimmi? Tushundim. Malladi. Yashang. Xo'sh, Abrorjon, balkim bugun sizni ko'nglingizdagi qizlar kelmagandir, ammo bizni dasturimizning shartlari quyidagicha.
aynan şu bugün çıkan kiyoge, aynan şu bugünkü kelinler bazı doğru kelmeydi. Çünkü sizler bazı da biz hamişe yaşlar bilan doğrulap çıkazamız. Mesela 30 yaşlılar, bana bugün sizge okşap, bana kopsa 30 yaşlılar buldu. Ama kemden kem halette buladı, sal pasrağ, sal balanrağı da. Şunu yapsın mı? Lekin sizde o izni adamiz var, bunların harfi çıkan mı? Uzun adamları var. Çünkü aldın mı fikrimini? Sağ olun, aman olun. Selamat. Sağ olun. Rahmat. Dasturumuz ham nihoyalab qoldi. Xo'sh, Piriba davlatlari marhamat. Xulosa. Endi Abrorjon o'ziga munosibini nima qilmadi, chunki yosh tomonidan to'g'ri keladigan yo'q ekan, lekin menga yoqqan tomoni kim bo'lsa ham, qaysi viloyatdan bo'lsa ham mayli debdi. Demak, uylanish arafasida turibdi de. Endi men qizlarga kelsak, uchchalasi ham turmushga chiqmagan. Hammasini baxtini bersin Xudo. Xudoya Xudovanda. Endi bu yog'iga o'tirib qolmasin de. Açık katlı yapıradigan bu şey. Sizlere bahtı amat dileyim. Hamasının tengi çıksın. İlahi bazı cahiden. Yaş niyetle yapıldık. Bana bu Abrar Gözü'nü etiden yapımı hali ettim. Doğru. Uyucay masalası. Ama bir kere eli yapını bozuki ettim. Dastur songi de yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'taman azizlar. Demak, har galgidek studiyamizga ko'rk bag'ishlayotgan Florus Garden gullariga, shirinliklarni taqdim etayotgan to'y halvalariga va albatta bugungi imij uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va xayrlashishdan oldin nimagadir Hazrat Alisher Navoiyni quyidagi to'tliklari bilan xulosa yasagim keldi. Sababki bugungi dasturimizda qatnashgan barchasi har bittasida ota-onani ko'p marotaba tilga olishdi. To'xtamurod aka, Amina opajon. Men bundan boshim osmon bo'ldi. Hattoki bunday qizlarga nisbatan juda ham hurmatim baland. Men bunday qizlarni shu yoshga yetibdi, ota-onasiga qarab degim kelmaydi. Chunki ota-onani har bitta duosi shu farzandlarni ko'kka albatta ko'taradi va baxtli bo'ladi bu qizlar. Umumiy qilib aytib, mana shu bahoni bergan bo'lardim. Demak, kim boshni fido ayla ato qoshig'i. Jismni qil sadqa ona qoshig'i. Har ikkisin aylagali nuri fosh, birisin oy angla, birisin quyosh. Oylarimiz, quyoshlarimizni tiriklik chog'ida avaylab asrab, duolarni olish har birimizga ilohim nasib etsin. Barchangizga ikki dunyo saodatini so'rab, sizlar bilan ko'p kelmas ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.